Boningiz Rosentr bozor bo'lsa. Boningiz Dorital bo'lsa, obunachilarim. Bular bon taraf sho'lqamida bu yuridik kollej. Siz domimizda ajoyib yangi ta'minlangan ikki xona kvartirani sotib olishdi. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xullas, joyim dum chiroyli, go'zal o'tilgan, liftdagi 8 qavatdan iborat ekan joyim. Xullas, inshallohdan qo'ldan kelgancha обзор qilsak. Turgan место ni hammamiz bilamiz. Asosiy liniyamiz 19-28 marshrutdan. Bizda liftlarimiz ishlab turibdi. Binomiz 8 qavatdan iborat. Karishto, xullas, 5 qavatga chiqdik. 4 xonadan iborat. Shu o'ng tarafimizda liftdan chiqqan. Bismillahirrohmanirrohim deb обзор etsak. Joyimiz umumiy kvadrat 59 metr kvadrat, o'ta full. Yani hammamiz nasib etsin. Mashalloh desak ham bo'ladi. Раковина miz иранский, kafelamiz bo'lgan, avtomatlar doimgidek o'ng tarafda joylashgan ekan. Berimizda прихожая zonamiz, led oynalar qo'yilgan. Kiyimdan bemalol soladigan balandlik ham bu yerda kiyimni bemalol kiyib, ko'rishlarni kiyib, osongina ishga, maktabga ketaverasizlar. O'ng'idan bo'lsa xonadon hamisha yaxshi uylardan sotgan ham, olgan ham buyursin. O'tgan ustamiz elektrik, santexnik, hamma qurgan quruvchilar, hammasini mol ketgan, hammasini katta rahmat deymiz. Xalqqa yetkazib turgan shoperatorlar ham rahmat desak ham bo'ladi, a'no nur bo'ladi. Bu tomimiz yine Nurli Hayot, Foyazov. Aynalarimiz yine katta hajmli panorama aynalar, подоконник larimiz ham 45 santim, radiatorlarimiz, motiv свет ini, oshxona jihozi qo'yilib o'tilgan ekan. Потолок odamiz o'tilgan, galogen uzunisini led, keyin lyustramiz qandillar qo'yilgan. To'rt odamlik stolimiz, ovqatlansa bo'ladi bemalol. Chiroyli etib электронный gaz plitamiz, вытяжка miz, мойка miz, berimizga kelsak, kir mashina Immer firmani. Холодильник imiz Immer firmani o'zlarimiz mahsulot, hamma yap yangi. O'sha bino chiroyli etib полка lar berib, banka qo'ysam bo'ladi. Idish tovoq hammasini qo'ysa bo'ladi. Yaxshi, sifatli, chiroyli o'tilgan ekan. Va hammamizga ko'nglimizga o'ndash odam joy desak ham bo'ladi. High-tech variantda eshiklarimiz qo'yilgan ekan. Obunachilar, oq свет, включатель lar kirganning o'ng tarafimizda, chap tarafda разведка larimiz bor ekan. Keraklirini to'plab bo'ladi o'tilgan ekan. 60-60 kafellar qo'yilgan ekan. Doim необычный o'tilgan. Chiroyli etib berimizda yana Xitoylarning mahsulotlari, yaxshi lyustralarimiz, yaxshi освещение. Bu xonamiz, mehmonxonamiz, o'ng tarafimizda трезор zonamiz. Bu tomonda chiroyli o'tilgan suvenir gullar qo'yilgan ekan. Уголок larimiz bor, divanimiz ham dum ajoyib etib mos bo'lib tushgan. Kandillarimiz yana kiyik shaklimi bu endi, uzum shaklindami? Bu yerimizda jurnalist stollarimiz, Zifter firmani smart трезор lar, bu osma tomoshalarimiz qo'yilgan ekan. Chiroyli pardalarimiz. Bu yerimizda oynalar, подоконник larimiz. Joyini olgan odam lazzat yaxshida, ijara qo'ysa ham bemalol 300, 350, 400 dollarga qo'ysa bo'ladi. Hozirgi kunda ishini yaxshi yevro stil dizaynidagi joylar o'ta talab kuchli. Pulni ahamiyati yo'q deydi. Ijara olaman deydi, sotib olmayman deydi. Obunachilar, lokatsiyamiz Rashidil buyum bozor hamda Dekkan market desak, Zapchast bozorni yo'l, Sulton Malamni yo'li desak ham bo'ladi. Hozir nechon taraflarni kuzatdimiz, qo'ldan kelgan endi tashqarilarni ham kuzatdik. Xalqqa to'liq yetkazib berildi. Umumiy kvadrati 59 metr kvadrat, shunda 5 qavat, 8 qavatli binomizda. Mana ko'rishlar mumkin. Do'rimiz, yuvishxona, hojatxonamiz joylashgan ekan. Включатель lar yaxshisidan. Eshiklarimiz yana daraqli MDF eshiklar. Qora свет, yana sersalar qo'yilgan. Coca firmani unitazi, bu Torino firmani раковина miz, MDF вагончик li, bu yerda душевой смеситель lar ham yaxshisidan qo'yilib o'tirgan ekan. 60 bir yurmali kafellar, bu yerimizda ajoyib radiatorlar qo'yilib o'tgan. LED oynalarimiz bor ekan, har xil uch xil predmetda ishlatib turibdi ekan. Ajoyib EPA firmani o'zini suv qizdiruvchi boyler qo'yilib o'tgan. Вытяжка ni потолок larimizga kelsak, ajoyib motiv natujlar qo'yilib o'tilgan ekan. Endigi navbat, obunachilar, bu xonamiz bizlarni yotoqxonasi endi. Shkafimiz katta hajmli, bemalol kiyimlar sig'adi, erkakniki, ayolniki, farzandlarimizniki bo'lsa yana. Bu yerda osmon ajoyib тумбочка si, bu yerda oyna qo'yilib o'tilgan ekan. Chiroyli, yaxshi matraslar, matraslarni yurishlar mumkin. Katmaydi. Трезор bilamiz, ikkita трезор bor. Спальня bilan mehmonxonamiz bor ekan. Xullas, Yine uzoqdan ko'rishlar mumkin. Xullas, bu yerdan oynalarni kuzatib bering. Bu tomondan qarag'an ekan. Pastida do'kon bor, obunachilar. Продукт do'kon, hech qanday muammo yo'q. Tushding do'kon, nariga tomoni chiqsangizlar, Neft-gaz kollejimiz hamda asosiy yo'limiz Razindil buyum bozorni yo'lini, havoni musaffo qilan qarang. Tinch mamlakatda yashab o'z rizqimizga ko'z tegmasin. Xullas, bugungi islomimizni 2 aprel ajoyib yaxshi kunda. Oyoq laminat pol. Xullas, o'ng tarafda joylashgan xonadonimiz sifatli gilamni tashladi. Narxini aytdim, obunachi, narxi 55 ming dollar. Kami bor, xullas. Kelasiz, ko'rasiz, savdolashadi. Barter varianti ham bor bo'ladi. Asosiy lokatsiya Rossiyada buyum bozor. Telefon 88 601 70 70 bilan bog'lanib. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Esa Xorazm uy bor kanali bilan har doimdek sizlar uchun xizmatda.